Xitoydan xavfsirash bor. Uning ambitsiyalaridan qo'rqiladi. Muxtor aka, mana siz bevosita tanishsiz deyish mumkin. Xitoydan nega xavfsirashadi o'zi? Endi birinchi o'rinda raqamlarga e'tibor beraylik, ya'ni raqamlarni o'zi gapirsin bu gaplarni. Misol uchun Xitoyni 2022 yildagi yalpi ichki mahsuloti deyarli 18 trillion dollarni tashkil qildi. AQShniki esa 25. Demak, bu degani juda ham yaqin qolyapti Amerika iqtisodiga, Xitoy iqtisodini, ya'ni yalpi ichki mahsulotiga yaqinlashgan, ya'ni 25 18 qolganlarni qaraydigan bo'lsangiz, misol uchun 4 3 shu Germaniyani qarasangiz yoki Fransiya, Angliya, Hindistonlarni qarasangiz 4 3 2 ya'ni ulardan keyin 3-chi o'rinda turgan bu karrasiga kamroq. Karrasiga kam. Ya'ni 4% ya'ni Germaniyani qaraydigan bo'lsak yoki Yaponiyani qaraydigan bo'lsak, masalan 4 5 milliard bo'ladi. Ha, 4 5 trillion. Ha, trillion uzr. Endi ya'ni buna qarayapti Xitoy Amerika Qo'shma Shtatlariga potensial raqobatchi sifatida ko'rinyapti. Bu birinchisi, ya'ni mana raqamlar gapiryapti. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlari 25 trillion, a Xitoyniki deyarli 18 trillion. Yonida nima real raqobatchi turibdi. Endi ikkinchi masala nima deyiladigan bo'lsa, Xitoyni ambitsiozni o'zini ilgari surayotgan loyihalar. Ya'ni bu loyihani bundoq qarasangiz, imperialistik loyihalar deyish mumkin. Misol uchun o'sha bir makon, bir yo'l loyihasini agar oladigan bo'lsangiz, diqqat, 22 trillion AQSh dollari miqdoridagi loyiha. 22 trillion. Ya'ni bu 60 ta mamlakatni transportini bir tranzit yo'l orqali, bir yo'l orqali birlashtirish. O'zi o'ylayapsizmi? 60 ta mamlakatni bir makon, bir yo'l orqali birlashtirish loyihasi. Dunyoning 3dan 1. Qanaqa qo'rqmaslik mumkin? Va buni demak, shunday shu Shanghaydan to eng so'ng Yevrosiyo qit'asidagi eng so'nggi hudud bu London bo'ladigan bo'lsa, mana shu hududni temir yo'l orqali 15 kunda bosib o'tish. Ya'ni bu shunday loyihaki butun dunyo transport, logistika, savdo tartibotini butkul o'zgartirib yuboradigan. Nimaga? Chunki kemada agar Angliyaga olib boradigan bo'lsangiz, 2 oy suzadi. Demak, 2 oylik muddatni mana shu temir yo'l orqali Xitoy 15 kunga tushirmoqchi. Ya'ni 60 kundan 15 kunga. Va bu nima deyilsa, demak, dunyodagi kema orqali, ya'ni dengiz yo'llari orqali mahsulotni tashishga talabni keskin pasaytiradi. Dengiz yo'llarini ahamiyatini tushirib yuboradi. Bu 500 yillik urfni tushirib yuboradi deyapsiz. Albatta, mana shu eng ya'ni mutaxassislar aytishyaptiki, bu xuddi esingizda bo'lsa, mana Angliyani nimasi firmasi bor edi, Ort West India, Ost India, Ost India. Ost India loyihasi qanaqa loyiha ediki, bu butun dunyoni savdo, transport, tranzit koridorlarini, oqimlarini nazorat qiladigan. Mana shuni shunga o'xshatishyapti buni. Ikkinchi masala, mana ikkinchi jahon urushidan keyin tiklanish, o'sha Marshall loyihasidan bu loyiha 12 baravar kuchliligini, ya'ni ikkinchi jahon urushidan keyingi tiklanish loyihasidan ko'ra 12 barobar, demak, kuchli loyiha bu. Bir makon, bir yo'l loyihasi. Va bu loyiha nima xavfi bor deyilsa, demak,
Misol uchun mana butun dunyo iqtisodchilarini bir tebranishiga sabab bo'lgan voqea Shri-Lankada Xitoy qurib bergan, demak, portni nazorati, qarzni Shri-Lanka to'lolmay qoldi. To'lolmay qolganidan keyin uni nazorati Xitoy kompaniyalariga o'tdi va Xitoy bilan Hindiston o'rtasidagi mana Shri-Lanka davlatida o'tadigan tranzit yuklarni, o'sha port orqali o'tadigan yuklarni Hind yuklariga Hindistonni to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilishi. Ko'ryapsizmi? Ya'ni yo'lni nazorat, deylik, port... Hind yuklariga Xitoyning ta'siri deb. Albatta. Ko'ryapsizmi bu qanday, nimaga bu? Uni muxlislarga xaritada ko'rsating, Xitoyman. Mana Shri Lankani ko'radigan bo'lsak. Mana Shri Lanka yoningizda. Mana shu portlarni nazorat qilishga o'tadigan mana shu yerdagi portlarni mana Hindiston. Bu Xitoydagi o'sha o'tadigan portlar yuklarni portini bu yerda nazoratga olganidan keyin tranzit yuklarini, demak, o'tishi Xitoyda bo'lib qoldi. Ha. Va xuddi shunaqa Afrikada va umumiy qilib o'sha jahondagi yetakchi mutaxassislar bu Xitoyni imperialistik mana shunday ambitsiyalari qay ko'rinishda, qanaqa tartibotda bo'ladi desa, birinchi o'rinda bular o'sha savdoni va portlarni nazorat qilishni boshlashadi. Ikkinchi etapda mana shu portlarda ularni harbiy bazalari paydo bo'ladi. Uchinchi etapda mana shu harbiy bazalar orqali bu mamlakatlarni to'g'ridan-to'g'ri ularga ta'sir ko'rsatish kuchiga, imkoniyatiga ega bo'ladi degan mana shunday ularni, demak, xohishlarini ochiqlab berishi. Shuning uchun bu yerda Xitoy bilan mana shunday, ya'ni raqamlarda aytdik ularni, demak, xohishlarini, istaklarini. Butun dunyo bo'yicha, demak, ular mana Afrika davlatlariga katta-katta investitsiyalar kiritishyapti. Bir nechta Afrika mamlakatlaridagi portlarni o'z nazoratlariga olishdi. Port qurib berishadi. U mamlakat pulni to'lamagandagi bo'ldi dedi, nazoratni o'zimiz qilamiz dedi. Demak, qarabsizki, butun savdo koridorlari port bo'lganidan keyin portlar uni nazoratiga o'tsa, u keyin birinchi o'rinda kimni mahsulotini o'tkazadi u yerda? O'zini. Tabiiy. Tabiiy ravishda o'zini mahsulotlari, ya'ni boshqa mamlakatlarga, misol uchun Hindistonga o'xshagan ertaga sanoati gurkirab rivojlanib kelayotgan mamlakatlar Xitoy nazorat qilayotgan yo'llardan o'ta olmaydi. Yoki kelishga majbur bo'ladi. Yoki kelishga majbur bo'ladi, yoki o'ta olmaydi, yoki qandaydir bojlar to'lashga majbur bo'ladi, yoki transport logistika xarajatlarini Xitoy belgilagandan keyin uni xohlagan narxini qo'ygandan keyin raqobat bardoshligi Xitoy mahsulotlaridan avtomatik tarzda past yo'q nima bo'ladi? Raqobat bardosh bo'lmaydi. Qimmat chiqadi tannarx. Bu nima degani desa, bu o'sha Xitoyni yalpi ichki mahsuloti hozir 18 trillion bo'lsa, uni 25-30 ga olib chiqish. Ya'ni ularni o'sha Xitoy oldiga markaziy kommunistik partiyani 100 yilligiga, o'sha 2049-yilgacha o'sha bir makon bir yo'l loyihasi to'liq ishga tushganligi, o'zini oldiga qo'ygan ko'p maqsadlari bor. Mana shu ko'p davlatlarni, demak, xurkitadi, qo'rqitadi, hadiksiratadi va bunday holatlar nafaqat Afrika mamlakatlarida, balki boshqa bizni Markaziy Osiyo qo'shni mamlakatlarimizda ham mana shunday holatlar ro'y berdi. Ular qarz olgan, qarzni to'lamagandan keyin o'sha ma'lum bir milliy manfaatlarga mos kelmaydigan kelishuvlarga rozi bo'lishga majbur bo'lishgan.